Do'stlar, yana bir mijozimiz, ularning endi ismlarini sir tutgan holda yana boshqa viloyatga chiqarib olyapmiz mahsulotlarimizni. Xo'sh, bu mahsulotlar ichida nimalar bor? Xo'p, molni ko'taradigan libyotkasi bilan yelinni kesadigan pichog'li va oddisi, tuyoq toshlarimiz, fiksatorlarimiz, pichoqlarimiz. Xo'p, ikki xil zebra va katta oshqozonga yutqizib qo'yadigan magnitlarimiz. Bu yerda zanjirli prujinali fiksatorlarimiz. Bu havoni issig'ini o'lchaydigan termometrlarimiz. Buning ichida suv bilan sutni zishligini o'lchaydigan termometrlar. Xo'p, bu lampa, isitadigan lampa. Buni ham chiqarib berib jo'natyapmiz. Va bu yerda 3 xil shpritsimiz bor. Shlankali va ustiga taqib qo'yadigani. Buni biz asosan korobkali kelardi oldin. Buni yo'l kirasini kamaytirish uchun korobkasidan voz kechdik. Gabariti kamaydi, shuning uchun arzonroq sotyapmiz. Bu yerda suv idishlarimiz ham bor. Mana katta. Kimga kerak bo'lsa, jo'natamiz. Kimga shunday mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda telefon raqamlarimiz. Joningiz va molingiz sog' bo'lsin.